Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar uchun Fashion House Center kompaniyasidan yangilik. Prezidentimizning yangi O'zbekiston masjidlarini qurish qaroriga asosan bizning Fashion House Center kompaniyamiz sizlar uchun barcha qulayliklarga ega ko'p qavatli turar joy binolarini qurilishini olib bormoqda. Hozirda bizning Fashion House Center kompaniyamiz bir yo'lakli va ikki yo'lakli turar joy binolar qurilishini olib bormoqda. Bu binolarımızda 48 kvadrat metrdan 110 kvadrat metrgacha bo'lgan 2 xonali, 3 xonali bo'lgan kvartiralarimiz sotuv jarayoni olib borilmoqda. Ushbu binolarimizning qurilish jarayoni 2024 yilning 1 choragida tugallanishi mo'ljallangan. Ushbu xonadonlarni siz korobka yoki tayyor holda sotib olishingiz mumkin. Xonadonlarni siz naqd pul, ipoteka kredit va subsidiya asosida sotib olishingiz mumkin. To'liq ma'lumotni sotuv ofisimizga tashrif buyurgan holda yoki telefon raqami orqali bilib olishingiz mumkin.